Hozirgi kunda Instagram sahifamizga qo'shilayotgan yangi obunachilarimizdan kelayotgan ba'zi savollarga javob berib o'tamiz. Biza har videoyimizda siz istalgan va siz xohlagan razmer, rangda qilib beramiz deyishimizga qaramasdan, ularda shunday bir savol bo'ldi: biza xohlagan, biza istalgan dizayn, razmerda bo'layotgan bu korobkalarni kargosi necha pulga tushyapti sizga? Va biz ularga narx navosini aytsak, bunday narxda Xitoydan qaysi programma, qanaqa chaqirtirib olyapsizlar, deb hayratda bizdan so'rashyapti. Va biz javobni birgina obunachiga emas, bizaga yangi qo'shilgan va doimiy mijozlarimizga yana bir bor eslatish uchun shu tarzda javob berishni afzal bildik. Ko'rib turgan bu modelingiz yuqori sifatdagi chet eldan kelgan stanoklar va mutaxassislar tomonidan tayyorlangan. Klientimiz aynan shunday dizaynda bo'lishini xohladilar. Bu ko'rib turganingizdek judayam.